Keyingi savol. Tak, profilini nomi yo'q. Assalomu alaykum, doktor. Debdilar. Endi hozir men deb davom qilib o'qiydigan bo'lsam, bunaqa savolni TikTokka tashlab yuborib, yomon mazza qilib kulishib o'tiribdilar. O'tgan safar men 5-ga degan paytlarimni qirqib shu joyini tashlab yuboribdi. Ay, nomardlar. Endi bular 5-ga bir qilganida 3 yıldan beri qilib kelayotgan ekan. Tasavvur qiling, endi bu kishi bo'lmasam, agar shu savolni o'qiganimda, shu joyini kesib olib, nomardlarcha TikTokka tashlab yuborgan. Xullas, bemor savolida aytishicha, bular 5-ga biri 3 yıldan beri qilib kelayotgan ekan. Hozir 17 yoshida ekan. Voy, yaramasi, 14 yoshidan nanglab boshlabdi-da. 5-ga biri tashlasam, organizm qancha vaqtga o'zini tiklay oladi va olat o'sadimi? Javob uchun oldindan rahmat dedilar. Qancha yil tashlagan bo'lsangiz, dang'illatib u narsani qilgan bo'lsangiz, o'shancha yil vaqtni ichida organizmingiz o'zini tiklab oladi. 100% tiklanishini xohlayapsiz-ku. Endi o'sishda shekillik bilan davom qilaveradi lekin. Ammo o'sish jarayoni bu ishni qilmaydigan yigitga qaraganda sekinlik bilan ro'y beradi. U haqida alohida mavzuda aytib berganman. 5-ga 1 zararlari degan videoni ko'rasiz, o'shanda bufferga aytganman. Xullas, ikkita savol ichida savol bergansiz. Birinchisi, 3 yil tashagansiz, qachon tiklanadi 100%? 3 yil tashagan bo'lsangiz, 3 yil bu ishni qilmay yursangiz, organizm o'zini tiklab oladi. Va mana shu 3 yil davomida odatda o'sishi boshqalarga qaraganda baribir sekinlik bilan ro'y beradi. Sabab jinsiy yetildim deb tushundi organizmingiz. Odat shu hajmi yetadi, chunki chiqib turibdi, eyakulyatsiyasi yo'qligi, sperma chiqib turibdi, hamma narsa zo'r, tayyor deb o'ylagan organizmga tushuncha keladi. Asli u siz mamnundaysiz, lekin mamnun ishini qilib yuribsiz-da. Men bu yoshga borganingizdan keyin qilish kerak bo'lgan ishni mana bu jussa bilan qilsangiz, bu jussa o'ylaydi, men bunaqa men uje tayyorman deb o'ylaydi. Boshqa narsalarni o'sishdan, rivojlanishdan to'xtatib qo'yib, nuqul shu sperma suyuqligini ushlab chiqarishga o'zini kuchini ajratadi. Demak, bu ishni qilasiz, qachon zaxirangizni, enzimingizni, zapasingizni organizm to'ldirib joy-joyiga qo'yadi va keyin mana bu stadiyalardan o'tib, jussangiz o'z vaqtida o'z paytiga qaytadi. Shu bilan birgalikda holatingiz ham o'sishi keyin normal holatga tushadi. Ijtimoiy tarmoqlarda va internet olamida mashhur bo'lgan doktor Ischanov. Ijtimoiy tarmoqlarda doktor Ischanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori. Ijtimoiy tarmoqlar orqali sizlarga juda yaxshi tanish bo'lgan doktor Ischanov bilan. Ischanov degan doktor. Ijtimoiy tarmoqlarda doktor Ischanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori. Xalqimizni mana shu narsalar yomonligini biz aytib turganimiz bilan bo'ldi, endi yig'ilib o'shqatsizligi qayerda tekshirdi? Qani guvohi bo'ldi? Nechta odam tekshirildi? Qani shu odamlar?